O'zbekiston MMA tarixidagi eng katta jang oqshomiga juda ham oz qoldi. 25-iyul kuni Abu Dabida navbatdagi UFC turnirida ikki o'zbekistonlik jangchi turnirni boshqaradi. Bunaqasi hali bo'lmagan. Shuningdek, ushbu kechada Asiya chempioni chechenistonlik Abubakar Vagayev UFC debyutida dog'istonlik Saygid Izahmayevga qarshi jang qiladi. UFCga shov-shuvli tarzda kirib kelgan Muay Thai bo'yicha ikki karra jahon chempioni Magomed Zaynukov 10-0 rekordga ega Damian Rezepeskiga qarshi. Professional model bo'lgan va brutal nokautlar qayd etayotgan chechen Islam Jullatov Valentin Turmenga qarshi. Co-main eventda UFCda 2-0 statistika bilan kelayotgan atletik tanaga ega juda ham tezkor va og'ir zarba egasi Ramazan Temirov tanaffusdan qaytdi va uning qarshisida reytingda 13 raqamli Stiv Ersey. Kechaning asosiy jangida sobiq chempion, reytingda birinchi raqamli jangchi dog'istonlik Magomed Ankalaev o'zbekistonlik noodatiy jang uslubiga ega dahshatli nokautlar sohibi Bagdan Sarrevich Gutskovga qarshi jang qiladi. Barcha janglarni bizning Telegram kanalimiz orqali jonli efirda ko'rishingiz mumkin. Telegram kanalimiz uchun havola ustiga bosing va kanalimizga obuna bo'ling.